Deb biz mana bunaqa narsalarni yeymiz. Assalomu. Assalomu alaykum. Aka, men qoraga ketaman. Assalomu alaykum. Bugun akam bilan o'yin o'ynaymiz. Aka, men qoraga ketyapman. Men sariq dedim, bu sariq. Nima sen Qora bu. Sariq qo'shyapti, men mashina ochdim. Keldim men. Men tushdim. $0. Ağzım şanım qara batı. Senin canım balı qağım. Senin canım batı. Ha, pul to'planmayapti. Tushundirish. Necha pul to'planmayapti? Qaydan bilay? Nolmay pulim bu. Chek to'planyaptimi sizniki? To'plan. Nega nima to'planmayapti? Meniki nima bo'lib qoldi? Nima bo'lib qoldi meniki? Yasin qalaysan? Aka, azim ichki ketmaymi? Nima to'planmayapti? Hayronman. To'planmayapti qani? Hayronman, bilmasam. Azim shonim qoni boti. Sening shonim qolg'ati. Sening shonim qolg'ati. Yine ukam ketdi, xafa bo'lib. Anti you. Ko'rdingizmi? Ya men ikki kelib ketdi meniki. 1 million kerak menga. O mana. O tirnoqmi? O ajoyib. 2,5 k kerak. O mana yetti. O ana как раз yetadigan pul bo'ldi. O ikkinchisi nima? Bolta. Akalar, qaranglar. Vuy, ikkita boltani o'tib yubordim. Qaranglar, ajoyibmi, ajoyibmi? 1 million kerak akalar. 1 k 1. Aka, Mana akalar, mana. Mana o qara. Ha, mana qochdim, qara uka. Aka, Ha, mana. Ha. Ha, sen chiq. Nima? Mana. Yo, ha. 20ga 6 ayirsa nechi bo'ladi? 20dan 6ni ayirsak, Ha. 14 qoladi. Ey, Mana, ya 1 k bo'ldi. Yozim ishi ketdi-yu. Yana 7 k kerak. Uning uchun necha kerak menga? 2 k men oson bitta yig'iladigan pul. Men shata qilsam. Hali men mana yerda ochishim kerak. Qanchadir. Bu anaqamish. Ya. Pulim yetmas ekan. Bas! Azim shonim qoni boti. O qizil tusi qochdi. Azim shonim qoni boti. Biz appa. Tingish, tingish, tingish. Bir yerda ko'p turibdi. Azim shonim qoni boti. 25ga 11 ayirsa. Nima qilyapsan sen? Buni ishlayapti. 25ga 11 Men ayirsa. qazini ochdim hozir. Aka, 25ga 11 ayirsa. 25 ayri 11. Ha. 14. Bu. Hatto meni qancha pulim bo'ldi? U 3 k. U как раз uni yetadi. Mana meniki. Mana. Yana 4,5 k kerak. Bo'lyapti, o'g'lim. Asa bu. Bakki bo'ylang keladi. 20ga 12 ayiramiz. 20dan 12ni ayirsak 8. 8, 7, 6, 6, 6. O, давай, boltani otamiz. Bu yoqqa yotdim. Qayda o'tib yubordim akalar. Вот так. O ko'p ketibdi akalar. 16ga 8 ayirsak, 16ga 8 ayirsak. Voy, endi yo'q, 8da. Yes. Misollar yechim ne qilyapsan? Кухня si ochyapman. Voy! Yana ishlamayapti. Voy Yosin be. U nima qilib tushib ketdi? Men sen kalkulyatorman miyam. Men kalkulyator miyam senga. Ikkala. Voy birpas chiqib ketyapti chunki uni yana ochdim. Voy xabar kelyapti. Voy yana. Asab! 20 va 13 qo'shamiz. Voy Yosin endi 13 dan 33. 33. Mana yo'qsa 3 mi? 33 mi? Ha. Ha 33. O 3,5 ming. Ha. Ana. Ha, ha, nima bo'ldi? Yana tushib ketdi. Endi tushib ketaman. Yosin. Ey, birinchi ona qiluvding-ku. Men boshing kerak ekan birinchi. Mana ko'payyapti buni bir qanchada 5 5 qarang akalar. 4000 ketdi bu boshda. 7500 3000 kerak mana. Tepaga chiqib boshimda. Voy yarama chiqmadi. U 10 million. U meni nomimmi? Yosin sen qiz bolani tanlagan ekan Gavhar meniki qanaqa u? Meniki. Bu sehrgar ekan. Mag kimniki? Kimdir kelgan? Men. 6 kishini keyinglar, ha? Keyinglar, yana keyinglar. Bu yer emas, kallasiga iya. Uyda lavani kim otdi? Ajoyib bola ekan aytib qo'y. 6, 5, 4, Mintiq ekan. 2, 1. Yovuzlar qiroliman. Yovuzlar qiroliman. Давай. Yashini ham so'zimlarda. U buni ikkida ajoyib free. Hozir 3 qavat bor ekan, Asimbek. Darkness. Men ajoyib ekan aytib qo'y. Qarani. 20 k ketdi, 22 k. 10 k ni ishlatib yuborsam 12 k qoladi. Men o ana qilishdi. 15 k kerak akalar. Ekan mana qarab turing 15 k. Men u birpas 3 k bo'lib qoldi akalar. Qaranglar. Mana bunday borsa, yana bunday borsa, bunday borsa, bunday qilsak, mana bunday ochiladi. O, ikkita oyoq kiyim. Ye. Qani anaqam? Orada bitta yo'qlik ko'radi. Belidan, otim nega turibdi? Mana u O'g'liga cho'xlab berdi. O ana. Yosin men mana tejlanuvchini qara, mana tejlanuvchini. Qarab tur. Deb boradim, deb qo'ydim. Mana. Mana. Mana qaranglar. Hech kim kerak yo'q. Mana. Esa. Asra bo'lar ekanlar. Mana bunday qilsak mana. Qani edi? Kim necha kunga kelib oladi? Ge. Kim tushadi? No. Fight that. O, texnologiya. Magis. O. Tez yorish yo'li. Tez borish yo'li. Ko'ryapsizlar akalar? Qarab turinglar. To'g'ri bosimda. To'g'ri tez. Tepaga chiqib olish. Birortasini uyiga chiqib olish kerak. Uzoq videolar oraladim. On binoga chiqamiz. Yaqinroq qilsam yaxshi bo'ladi-ya. Vayda. Bu oyoq kiyim bot ekan. Men o'zim yo'q, men doktor Albaret 27 k bo'lganini tasvirlayman deb aldaymiz va 28 k bo'lgan odam. 10 k ga mana ochamiz. 15 k ga mayda ochamiz. 20 k ga bir Joker, men nima qilay, nima qilay men, nima? 6 k ketdi qilay. 15dan bittasi bo'lsam olsam boradim. Bor aka. Akalar, tez yurib bo'lganda boltamni olay. O meni nasiblarim. Bilishmaydi, bilishmaydi. Tuzal deyapman. O'ynashyapsan shekilli dunyoni. Qatib qoldi meniki. Akalar. Akalar, men что-то qatib qoldi meniki. Qatib qoldimi что-то meniki? Bunaqa vaziyat menga birinchi bo'lmadi. Yana mana shu yerga bordik. Like va obuna qo'yasiz.